Simental uz üçün mahsus video. Bugün 2022 yıl 7 iyul. Simental novas. Yaş 2,5 yaş. Tragivesiye 900 kilo. Bu kagayam. Boqish kerak bo'lsa boqsangiz bo'ladi. Xudo xolasa qurbonlikka ham yaxshi. Hamma yo'q sog'lom, quloqlari sog'ligi joyida. Manzil Buvayda tumani, Qarag'onda viloyati Buvayda tumani. Telefon raqam 97595 1434. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 8 milyon deyapmiz. Kelishamiz. Xudo xolasa ma'qul kelsa telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Hammalaringizga kelayotgan hayit bayramlaringizni tabriklayman. Salomat bo'linglar.